بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته İslam'da farzan terbiyesinde nomlanadigan dersimizin bugün 22'si. Ötken dersimizde yaş balalarını ana şu tabiat uçuradigan qo'rqoqlik haqida suhbat qilgan edik. Estaizu billah. İnnel lezina qalu rabbunallahu thumma istakamu tatanazzalu aleyhimul malaike alla tahafu ve la tahzanu ve abşiru bil cenneti leti kuntum tuadun. Allah Teala Kur'an'da şunu merhamet kıladı. Elbette parvardigarımız Allah'tır deyip. Sonra doğru ustuvar bo'lgan zatlarının oldilariga o'lim paytida farishtalar tushib derlar. Qo'rqmanglar, g'amgin bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar. Alloh taologa iymon keltirgan, solih amal qilgan va mana shu haq yo'lda ustuvor bo'lgan zotlarga farishtalar mana shu bir xotirjamlikni olib keladi. Musulmon odam, Allohga iymon keltirgan odam qo'rqoq bo'lmaydi. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون Erkek mi ya ayol mı? Kimde kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas, biz unga pokiza hayot ato etamiz. Va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Erkek mi, ayol mı, mumun bugün halıda savaplı amal kıladigan bosa, Allah bunda insanga pakize hayatını beredi. Pakize hayat, kanaka pakize hayat. Gam taşvissiz hayat. Tökün saçını hayat. Ve korkmazdan yaşaştık. Çünkü kişinin Allah gibi bugün imanı, onu kalbiden korkuğunu kovup çıkaradı. Müslüman adam, Rabbisiga tavakkal qilgan kişi boladı. Bu, tavakkül, agar haqiqiy tavakkül bo'lsa, musulmonning qalbidagi qo'rquvni quvib chiqaradi, joy qoldirmaydi. Uni qalbiga xotirjamlikni olib keladi. Tavakkul nima? Sabablarni qilib turib, qolganini Allohga topshirib qo'yishlik. Tavakkul qalbni rozi bo'lishi, nafsni xotirjam bo'lishligi, Allohni faqat o'zidangina umid qilishlik. Tavakkul faqat Alloh xohlagan narsagina bo'ladi. Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi deb aniq ishonishlik. Shuning uchun innan nas qad jama'alakum fakhshawhum payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga mushriklar odamlar to'planib ustingizlarga kelyapti. Qo'rqinglar desa hasbunallohu va ni'mal vakil deb javob bergandilar. Biz hisobimiz Allohning qo'lida, naqadar zo'r vakil parvardigorimiz. Mo'min odam qo'rqmaydi. Mo'min odam qo'rqmas bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalari yer yuzini obod qilish uchun kelishgan edi. Vayron qilish uchun emas. Yer yuzini isloq qilgani kelishgan edi. Fasodga uchrash uchun emas. Chunki bu ulug' zotlar insoniyat zotiga berilgan eng ulug' risolat egasiga aylanishdi. Muhammad alayhisalom olib kelgan islom degan risolat egalariga aylandi. Endi payg'ambardan ularga qolgan mana shu ulkan merosni, boylikni insoniyatga ular yetkazishligi ularning yelkasidagi omonat edi. Endi ular mana shu omonatni yetkazishlikni eng zo'r yo'li farzandlarining tarbiyasi ekanligini yaxshilab anglab yetishdi. Ular farzandlarini tarbiyasi bilan band bo'lishdi. Ular farzandlari uchun, farzandlar mana shu omonatni ko'taradigan inson bo'lib yetishliklari uchun nima kerak bo'lsa hamma narsani muhayyo qilishdi. Solih otani, taqvodor onani, iymoniy muhitni, farzandlar uchun kerak bo'lgan axloqiy, ilmiy, jismoniy va ruhiy tarbiyani. Farzandlari shu payg'ambarimizdan qolgan omonatni insonlarga yetkazadigan omonatdor inson bo'lish uchun nima shart-sharoit kerak bo'lsa, sahobalar qoyim qilishdi. Va mana shu narsa siz bilan biz yelkamizda ham vojib. Dinni o'rgandik, Robbimizni tanidik, endi buni o'rgatadigan, shu omonatni keyingi avlodga yetkazadigan farzandlarni tarbiya qilishimiz kerak. Ular farzandlarini tarbiyasini chiroyli qilishdi. Omonatni chiroyli suratda ado qilishdi.
Natija qanday bo'ldi? Natija shunday bo'ldiki, robbilarini roziligiga erishdi ular. Natija shunday bo'ldiki, musulmonlar yer yuzidagi eng peshqadam ummatga aylanishdi. Natija, ular yer yuzidagi aziz, mukarram inson bo'ldilar. Nima uchun? Farzandlarini Alloh va payg'ambar aytgandek tarbiya qilganligi uchun. Siz bilan biz ham zamonimizda peshqadam bo'lishni xohlasak, yer yuzida aziz mukarram yashashni xohlasak, Robbimizning rizosiga yetishni xohlasak, bizga ham mana shu narsa vojib. Nima vojib? Farzandlarni tarbiyasi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, farzandlardagi qanaqa bir salbiy ko'rinish bo'lsa, tabiatida, xarakterida. Bu faqatgina ota-onani qilgan ishini samarasi. Qo'rqoqmi bo'lasiz, o'zingiz aybdorsiz. Injiqmi bo'lasiz, faqat o'zingiz aybdorsiz. Jasoratlimi, qo'rqmasmi, sizning ishingiz. Sahovatli bir bag'ri kengmi, bu ham sizning ishingiz. Bu qanaqa yomon sifat bo'ladigan bo'lsa ham ota-onani qilgan ishi, qanaqa yaxshi sifat bo'lsa bolaning tabiatida, bu ham ota-onani qilgan ishi. Shuning uchun tashqaridan biroq bolangizni zo'r tarbiya berishini kutmang. Tashqaridagi odam sizning bolangizni axloqini tuzatib qo'yishini kutmang. U faqat sizga bog'liq, sizga bog'liq, sizga bog'liq. Farzandlarning qo'rqoqligi xususida. Kam unaqa yurakli bolalarchi, tabiatan Alloh taolo yuragini quvvatli qilib yaratgan, xuddi jismonan quvvatli yoki bo'y uzun bo'lishlik Allohning in'omi bo'lganidek, yurak kichkinaligidan yurakli bo'lganlar milliondan bitta chiqib qoladi. Ursang ham turaveradi, tepsang ham turaveradi, qorong'i chiqarib olsang ham turaveradi. Bunaqalar kam bo'ladi. Lekin odatda yosh bolalarning qalbi nozik bo'ladi, qo'rqoq bo'ladi. Agar ota-onalari mana shunga o'rgatgan bo'lsa. Avvalgi darslarimizda aytdik, farzandlarni qo'rqoq bo'lishiga birinchi bo'lib xizmat qiladigan bu onalar. Jinlar haqida har xil bo'lmagan hikoyalarda gapirib, yo'q narsalarda bir xayoliy narsalarda to'qib, bolani uxlatish uchun har xil narsalarni gapiradi. Ana jin kelyapti deydi. Ana bobo kelyapti deydi. O'tgan darsda aytdik, opalarimiz ham eshitadi bu ma'ruzalarni. Mana shu bolalarni qo'rqitish tegishtirsin. Uxlamasang tashqariga chiqarib yuboraman deydi. Mana shu narsa bilan bolani qalbiga qo'rquv kiradi. Endi bola qachon qo'rqmas bo'lishi mumkin? Qachoniki uni qalbiga sog'lom aqidani joylasangiz. Ya'ni bolam qo'rqma. Ma asobaka lam yakun li yuxtiyaka. Mana shu hadis. Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi bolam. Alloh xohlagan narsa albatta bo'ladi bolam. Shuning uchun Allohdan qo'rq, Allohdan so'ra. Bola ishonuvchan bo'ladi-da, to'g'rimi? Ishonuvchan bo'ladi. Hamma narsa Allohning qo'lida. Alloh saqlaydi. Alloh xohlamasa hech narsa bo'lmaydi. Agar shu ma'nolarda kichkinaligidan singdirsangiz bolangizni qalbiga. O'sha bir 2 yashar, 3 yashar bo'lib qoldimi? Oladigan bo'lib, aqli. Tushuntiravering qo'rqmasdan. Kichkinada bo'lib o'ylamang. Chunki 5 yoshgacha har qanaqa noto'g'ri tushunchani bola olib bo'ladi. Qaytaraman. 5 yoshgacha nimadan qo'rqish kerak, nimadan qo'rqmaslik kerak, nima yaxshi, nima yomon, oq, qorani 5 yoshgacha tushunchalarni. Undan keyin qiyin bo'ladi tuzatish. Innal insana xuliqa halwa. Idza massahu ash-sharru jazua. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا إِلَّا الْمُصَلِّينَ Alloh taolo aytadi, darhaqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Inson besabr, betoqat. Ana shu ona ham besabrligidan, bolasini uxlamayotganligiga sabr qilmaganligidan qo'rqitadi bolani. Ozgina sabr qilsa charchab ham uxlab qolar edi. Yo'q, yuragini sindirishlik hisobiga, qo'rqoq qilish hisobiga uxlatadi. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Qachon unga yomonlik yetib qolsa, o'ta besabrlik qilguchidir. Qachon unga yaxshilik yetsa, o'ta man qilguchidir. Faqat namoz o'qiguchi zotlar, ya'ni musulmonlar bunday emas. Musulmon ota, musulmon ona farzandini qo'rqitish hisobiga uxlatmaydi. Sabr qiladi uxlaguncha. Qur'on o'qib beradi va bir qanday bir narsani gapirib beradi, sabr qiladi. Bu musulmonlarning sifati.
Qo'rquv har qanday insonni qalbida bor sifat. Ammo Allohga chin ma'noda bog'langan, Alloh haqiqiy bir ma'noda bog'langan qalb egasi qalbida jasorat, jur'at bo'ladi. Chunki Robbisi tomonidan bu qalbga madad keladi, quvvat keladi. Sirat darslaridan ma'lum, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vahiy kelgan yilida, mana bilasizlar, Makka mukarramadagi Nur tog'idagi Xiro g'orida uzoq muddat qolib ketar edi. Ba'zida 2 kun, ba'zida 5 kun. Mana shu vahiy kelgan yili 1 oy deyiladi. Rasululloh qolib ketdi g'orda. Oziq-ovqatini olib chiqib ketar edi. Haftalab turib, oziq-ovqati tugaganda tushib olib chiqib ketardi. Endi vahiy kelgan yilida esa 1 oy o'tirdi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nimaga qo'rqmay o'tirdi? Qalbi Alloh bilan bog'langan edi. Alloh bilan band bo'lganda qalbi qo'rquvga joy yo'q edi. Demak, o'zimiz ham, farzandlarimiz ham qalbimizda qo'rquvni yo'q bo'lishini xohlasak, Allohga yaxshilab bog'lanaylik. Allohni yaxshi taniylik, unga iltijo qilaylik, o'ziga bog'lanaylik, Alloh qo'rquvni chiqarib tashlaydi qalbimizdan. Yosh bola biror bir xatoga yo'l qo'ysa, onasi, otasi darrov so'kadi yoki uradi. Xato qildi, so'kish ishlari kalta edi. Keyin shu kalta yoki so'kishdan qochishlik uchun shu ishni qilmay qo'yaveradi. O'ziga ishonchi yo'qoladi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. Shuning uchun bitta ishni buyursangiz, necha ekilgan bo'lsa ham bo'lasiz. Eplomadimi? Darrov yerga urib tashlaning. Sen odam bo'lmaysan, sen qo'lingdan bir ish kelmaydi. Bor ko'zimga ko'rinma. Odam bolasi borki xato qiladi. Faqat xato qilganda uni tushuntirishlikka bir sabr qilaylik. Aytdik, namozxonlar sabrli bo'ladi deb aytdik. Ishni beraylik, qilsin, adashsin, tuzataylik, sabr qilaylik. Yosh bolalarga mana shu jur'atli bo'lish, qo'rqmas bo'lishlikka yana yordam beradigan omillardan bu Payg'ambar sollallohuning sahobalarini hayotidan misol keltirishlik. Mana Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu aytadi, ulug' sahobalardan, biz farzandlarimizga payg'ambarimizning g'azovatlarini, janglarini xuddi Qur'on surasini o'rgatgandek o'rgatar edik. Chunki jang maydonida shijoat bo'ladi odamda. Mana shu shijoatni o'rgatishlik uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni janglarini sahobalar o'rgatishadi farzandlariga. Mana ana shu sahobalarda hayotiga murojaat qiladigan bo'lsak, yosh bolalar. Rasululloh Uhud g'azotiga chiqib ketayotganida qo'shinni bir qator ko'zdan kechirdi. Shunda bir to'p yosh bolalar ham chiqishib olgan edi. Jang maydoniga birga chiqqani. Ularning ichida payg'ambarimiz Rofi ibn Hudayj bilan Sumra ibn Jundublarni ko'rdi. Qaytarib yubordi ularni. Shunda sahobalar Rofi kamondan otishlikka usta, mergan deyishgan edi, payg'ambarimiz haligi bolaga qolishga ruxsat berdi. Shunda boyaga Sumra norozi bo'lib aytdiki, qanday qilib unga javob beradi-yu, menga javob bermaydi payg'ambarimiz qolishga. Axir kurashdan yengib qo'yaman-u men uni dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi Sumrani so'zini eshitib, qani kurashinglarchi dedi. Kurashib haqiqatan Sumra Rofiyni yengib qo'ydi. Payg'ambarimiz unga ham qolishga ruxsat berdi. Mana shunga o'xshagan bir ibratli voqeani aytsangiz, bola albatta ta'sirlanadi bundan. Jur'atli bo'lishni o'rganadi. Chiq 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 yomon bo'ladi. Bor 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 bor. Mehmonlikka chiqmay tur. Qurbaqa chiq ko'rishmay tur, yomon bo'ladi. Uyat bo'ladi. Ya biroq kelsinglar-ki, uyat bo'ladi. O'zini uyda ham gapira olmaydi-da, o'zini uyda ham shunga bir qo'rqoq bo'lib qoladi. Yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratini eslaylik. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning qizlari, o'g'illari Rasulullohning hijratida xizmat qildi. Rasululloh Savr g'origa borib 3 kun turdi. 3 kun turdi g'orda. Mana shu paytda Abu Bakr Siddiqning o'g'li Makkada bo'lgan xabarlarni kunduzi Makkada yurib eshitib turib, kechqurun g'orga chiqib borib xabarni berardi-da, kechasi bilan ular bilan birga qolib, tong sahar tog'dan Makkaga tushib kelardi o'zi yakka. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Idamatal insanu inqata amaluhu illa min thalath."
Agar inson bolasi vafot etsa, uni hamma amallari to'xtaydi, faqat 3ta amali davom etadi. Sadaqatun jariyatun. Odamlarga foydali sadaqa-i joriya qo'yib ketgan bo'lsa, aw ilmun yuntafa'u bihi yoki foydalanib turilgan, odamlarga foydali bo'lgan ilm qoldirib ketgan bo'lsa, avvaladun solih yad'ula. Uni haqqiga duo qilib turadigan solih farzand qolgan bo'lsa. Farzandlar siz bilan bizning kelajagimiz. Farzandlar siz bilan bizning davomimiz. Avvalgi darslarimizda aytdik. Qur'on yodlashlik nasib qilmadi sizga yoshligingizda. Yoshingiz katta bo'lib qoldi, kalla olmay qo'ydi Qur'onni. O'tdi ketdi. Xato sodir bo'ldi. Tuzatish mumkin ekanmi? Mumkin ekan. O'tib ketgan xatoni tuzatish mumkin ekan. Farzandingiz Qur'onni yodlasin. O'zingiz yoshligingizda qilmagan ishni farzandingizni qilishiga sharoit yaratib bering, Qur'onni yodlagan bo'lasiz. Birodalar, farzand tarbiyasi bizning hayotimizga eng muhim ish. Robbimizni taniganimizdan keyin, halol haromdan xabardor bo'lib amal qilganimizdan keyin birinchi ishimiz farzand tarbiyasi bo'ladi. Mana endi bolada qo'rqoqlik belgilari ko'rilsa yoki bola qo'rqoq bo'lsa, nima qilish kerak, nima qilmaslik kerak? Birinchidan, qo'rqayotgani uchun jazolamaslik kerak. So'kmaslik kerak. Chunki o'zi xohlab qilayotgani yo'q bu narsa. Buni o'zingiz nima qilib qo'ydingiz? O'rgatib qo'ydingiz. Jazolab bo'lmaydi bolani qo'rqayotganligi uchun. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ustidan kulmaslik kerak. Uchinchidan, qo'rqayotgan narsasiga turtmaslik kerak. Ya'ni masalan, itdan qo'rqayotgan bo'lsa, yoniga itni olib kelib silab qo'y boshini shuni. Bitta silab qo'y. Qara, yo'q. Qo'rqayaptimi? Turtib bo'lmaydi. Nimadan qo'rqayotgan bo'lsa, tashlab yuboraman suvga deysiz, yo bo'lmasam suvdan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'idan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'iga tiqib qo'yaman deysiz. Nima bo'lsin? Chiniqsin deb qo'yasiz. O'rgansin. Buni zarari katta bo'ladi. Zarari katta bo'ladi. To'rtinchisi, yosh bolangizni qalbiga yomon ta'sir qiladigan filmlarni ko'rsatmaslik kerak. Kinolarni chegaralash kerak. Xohlagan narsasini ko'ryapti bolalar hozir. Ya'ni masalan, o'sha bir dahshat filmlar deb qo'yadi, nima bo'ladi bizning dilda? Ha, o'shanaqa o'jizlar. Shunaqa o'xshatib qilganki, katta odam ham ko'rsa ham qo'rqib ketasan ba'zida. Indamay turib-turib, va deydi. U katta odamda ham yuragi tushadi, yosh bolani ot ustida yuragi tushadi. Shuning uchun ko'rayotgan kinolarini bir qator elidan o'tkazib qo'yishlik kerak. Xo'p, bu yosh bola qo'rqayotgan bo'lsa, unga nisbatan qilish kerak bo'lmagan ayrim ishlar. Endi bola qo'rqayotgan bo'lsa, nima ishlarni ota-ona qilishligi kerak? Birinchidan, uni so'zlariga diqqat bilan quloq tutishlik kerak. Aytmoqchi bo'lgan gapi bordir. Ehtimol uni qo'rqitayotgan narsa haqida so'ramoqchidir sizdan bir narsani. Yo'q, sizning vaqtingiz yo'q. Mana bu jur'atsizlik degan darsimizda aytilgan, o'tirib gaplashinglar bolalaringiz bilan. Xuddi katta odam bilan gaplashgandek. Vaqtingizni hech bo'lmasa 2 marta ajratinglar haftasiga. Ehtimol so'rar sizdan bir narsani. Javobini olsa ehtimol qo'rqmay qolar. Demak, birinchisi, uni so'zlariga diqqat bilan quloq solishlik kerak. Ikkinchidan, hozir aytib o'tdik, sog'lom aqidani uni qalbiga joylashlik kerak. Chunki koinotda hech bir narsa Allohning izni ixtiyorisiz bo'lmasligini tushuntirish kerak. Taqdirda senga yetishi yozilgan narsa adashmaydi. Va taqdirda senga yetishligi yozilmagan narsa ham adashmaydi. Allohni aytgani bo'ladi degan e'tiqodni bolaning qalbiga joylashlik kerak. Undan keyingisi, uni yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Uni ota-onasi yaxshi ko'rishligi, aka-ukalar yaxshi ko'rishligi, unga bir yordam kerak bo'lsa, yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Hamda u qo'rqayotgan narsani haqiqatini bayon qilib berish kerak. Ibratli hodisalarni, ibratli qissalarni gapirib berishlik kerak. Mana shu boy aytdik, chiniqtirishdi, qo'shtirnoq ichida chiniqtirishdi hojati yo'q. Qo'rqayotgan narsasiga turtib bo'lmaydi balani.
to nima ekanligini tushunib olmagan uchun turtib bo'lmaydi. Nima qilishlik kerak? Qorong'idan qo'rqyaptimi? Mana o'tgan safar ham aytganman. O'sha qo'rqayotgan qorong'iga birga chiqing. Uyni burchagimi yoki xas tomon, tom ustimi, podvalmi, bilasiz qo'rqyaptimi qorong'idan? Ota sifatida qo'lidan ushlab, olib tushing, o'tiring shu yerda. Jim o'tiringlar. Ko'rsin hech narsa yo'qligini. U o'ylagan, vahima qilgan har xil ajinalar, jinlar yo'qligini ko'rsin. Xotirjamlikni shu yerda his qilsin. Ine qo'rqmaydigan bo'ladi. Tushuntira oladimmi? Mana vazifa. Xususan qorong'udan qo'rqadi bolalar. Jiyammidi, o'g'ilmidi, qizmidi, yetalab olib tushib birga o'tiring. Chunki qo'rqayotgan narsa, uni qo'rqitayotgan sabablar yo'q bo'lsa, qo'rquv ham o'z-o'zidan ko'tarilib chiqib ketadi. Birodarlar, siz bilan bizning eng katta g'amimiz farzandlarni tarbiyasi bo'lishlik kerak. Chunki aytdik, ko'zingiz yumilishi bilan siz uchun qadrli bo'lgan hamma narsa to'xtaydi. Pulingiz ham qoladi, mansabingiz ham, obro'yingiz ham, uyingiz ham hamma yo'q qoladi. Faqatgina siz bilan tushib ketadigan narsa solih amalingiz bo'ladi. Va shu solih amalni davom qilib turadigan farzandingizni sizga jo'natadigan duosi qoladi. Farzandlarini Allohdan qo'rqadigan namozxon, ro'zador, ilm ma'rifatli ekanligini ko'rib dunyodan ko'z yumayotgan ota xotirjam ketadi. Bu boylikni pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Alloh taolo aytadi: "Astag'fir billah. Vallazina yaquluna robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama." Ular: "Parvardigor, o'zing bizlarga jufti halollarimizdan va zurriyatlarimizdan shodi xurramlikni hadiya etgin va bizlarni taqvodorlarga peshvo qilgin." Birodarlar, zurriyatlaringiz sizni ko'zingiz quvonchi bo'lishi uchun mehnat qilishlik kerak. Beparvo tashlab qo'ysangiz, hech qachon ko'zingiz quvonchiga aylanmaydi. U bilan birga bo'lishimiz kerak. Gaplashaylik, kuzataylik, o'rgataylik, savol beraylik, savolga javob beraylik, bahs qilaylik, tushuntiraylik. Shunda siz bilan biz xohlagan solih zurriyat bo'lishidan umid qilsa bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum.